Shirin qiz, nima? Allo, assalomu alaykum, jonim, qalaysiz? Ah, kim bu? Man, Madinaman, ularni yaxshi ko'rgan qizlari bo'laman. Sen kimsan? Yaxshi ko'rgan qizi, между прочим, my telefon egasini, xotinaman. Nima, xotini? Kuysin-chi, mag'lub bilan уже 8 oydan beri gaplashaman. Kechirib qo'yasan-u, bizga turmush qurganimizga уже 6 yil bo'lgan. Hazillashyapsanmi? Unda eringa aytib qo'y, bundan buyog'iga hech qanaqa kreditlarni to'lab bermayman, i kvartirasiga ham pul bermayman. Haydab yurgan jentrasini ham tez olib kelversin. Tushundingmi? Voy, dugonajon, qalaysan? Men hazillashdim-ku. Men ularni sinilari bo'laman. Men Nodir akamga sani telefon qilganingni обязательно aytib qo'yaman. Oilamizga xush kelibsan. Vau! Mua, mua, mua!